kelishni boshlaydi. Demak, bundan tushunib yetish kerakki, sizga qancha ko'p pul kerak bo'ladigan bo'lsa, siz shuncha ko'proq odamni xizmatini qondira olishingiz kerak, o'zining ehtiyojlarini. Mana shunda ana shu odamning pulini cho'ntakka solib ketadi. Bunga misol qilib McDonald's deymizmi? Hali KFC deymizmi? Hamma yo mana dunyoni egallayapti. Mana misol o'zini mahsuloti bilan. Buni tushundinglarmi? Xo'p, endi undan ham muhimi mana biz qancha ko'proq bera olsakgina shuncha ko'p olishimizni tushunishimiz kerak. Ya'ni menga pul kerak bo'ladigan bo'lsa, men qanday qilib ko'p pul kerak emas, men qanday qilib ko'proq odamga yordam bera olishim mumkin degan savolni o'zimga berishim kerak. Mana shuni men tushunmasam, menga hech qachon pul kelmaydi. Siz tushunchingizni kengaytiring, dunyo qarashingizni kengaytiring va mahsulotingizni ommaga tatbiq qilishni kengroq qiling. Mana shuni siz tushunib yetadigan bo'lsangiz, siz juda ham katta sirni tushungan bo'lasiz. Chunki siz endi qanday qilib ko'proq pul topishni siridan xabardor bo'ldingiz. Kim tushundi shuni? Ilojini boricha biznesingizni onlayn yo'lda qo'yadigan bo'lsangiz, qanday biznes bo'lishidan qat'iy nazar zo'r bo'ladi. Dastavkani ham onlayn qilasizmi, boshqa qilasizmi, buyurtmani ham hammasini, chunki bu zo'r narsa. Chunki bir vaqtni o'zida qancha o'zingiz xohlagancha odamga yordam ko'rsata olasiz. Bunga misol qilib Amazon deymizmi? Haliga Alibaba deymizmi? Mana shularning hammasi. Ana shu amazon.com ning egasi Joseph Bezos degan odam dunyoda birinchi o'rinda anaqaga chiqib oldi. Eng milliarder odamga. Bundan oldin Bill Gates edi. 89 milliard dollar bilan birinchi o'rinda turardi. Lekin ana shu Joseph Bezos 112 milliard dollar bilan birinchi o'ringa chiqdi. Bitta sayti bilan. Nimaga? Chunki sekundiga 164 ta tovar sotilar ekan ana shu saytda. Ko'rasizlarmi? Demak, biz boy qilish uchun dunyoni ishini qilishimiz kerak emas ekan. Dunyoni ideyalari yog'ilishini kutish kerak emas ekan. Bitta ideyani ushlab turib, bitta g'oyamizni ushlab turib, mana shuni rivojlantiradigan bo'lsak, mana shuni o'zi bizni millioner qilish mumkin ekan. Tushunyapsizlar-a? Yaxshi. Xo'p. Shu joygacha bo'lgandan kimdadir anaqa bormi, savol bormi? Shuni o'zingiz tushunmadingizmi? Qarang. Xo'p, siz bitta narsani tushunishingiz kerak. Boy bo'lishingiz uchun sizga ko'proq pul kelishi uchun siz ko'proq insonga o'zingizni xizmatlaringizni yoki mahsulotingizni o'tkazsizgina sizga ko'proq pul kelishingizni tushunishingiz kerak. Agar buni tushunmasangiz, minus qilib ketaverasiz, aybni unga oqtarasiz, bunga oqtarasiz, kredit deysiz, boshqa shunaqa insonlar bor. Unaqa insonlar faqatgina kutib yashaydi. Faqatgina kutadi. Qulay vaziyatga tushadi. Haliga nima deydi? Ham yo'q yaxshilanishini yo kimdandir bir maslahat kutadi, boshqa doim kutadi. Man tayyor turadi ular. Sharoitni o'z yashidan tayyor turadi, boshqa qiladi. Kutib o'sha 50 yilni yashab qo'yadi. Bizga shuni bilib olinglar. Bizga qulay sharoitni hech qachon kutmanglar. Qulay sharoit faqatgina o'zimiz yaratamiz qulay sharoitni. Boshqa iloji yo'q. Osmondan tushib qolmaydi qulay sharoit. Agar kimdir sizga beradigan bo'lsa, sizni muvaffaqiyatdan to'sayotgan bo'lsa, siz buni eplab ham keta olmaysiz baribir. Tushundinglar-a? Xo'p, keyingisi mana vaqt. Pul. Natija. Xo'p, yoz oldinglarmi? Xo'p. Shu yerda o'tirgan hamma insonni
moliyaviy sharoiti har xil. Bu dunyoda erishgan bo'lgan natijalari ham har xil. Lekin bizni nima? Bizni bir xilimiz bor. Bir xilligimiz nima? Ha? Vaqt. Bizga beriladigan hammamizga 24 soatdan vaqt beriladi. Gadoyga ham 24 soat, milliarderga ham. Yoki misol uchun millionerlarga 50 soat vaqt bo'lmaydi, ularga ham 24 soat. Sizga ham, bizga ham. Lekin biz mana shu vaqtdan qanday foydalanishni biz tushunishimiz kerak. Endi millionerlar nimani tushundi bu yerda? Xo'p. Birinchi bu yerda millionerlarni tushungan narsasi shu bo'ldiki, ularni millionerlikka olib chiqqan narsa nima bo'ldi? Oddiy odam deyapti. Oddiy odam 8 soat ishlaydi, 24 soat rasxod qiladi. Ya'ni siz ishlaysiz, ishlayverasiz, topgan pulingizni rasxod qilasiz. Aktivga, pulni ko'paytirishga boshqa sistema bo'yicha qilmaysiz. Haligi mano sistema bo'yicha gapiryapti. Mana mano daromad xarajat bo'libchi? Daromad xarajat. Mana shu sistema bo'yicha gapiryapti. Ya'ni endi oddiy odamning qiladigan ishi shu ekan, faqat 8 soat ishlaydi. Undan keyin uyga boradi. Ovqatlanadi, boshqa qiladi, uxlaydi, yo'msa boshqa kino ko'radi. Ertasi kuni yana o'sha ish. Bozor kuni borib tur, hamma puliga ustu bosh qiladi, boshqa qiladi, xullas pulim tugatadi. Bu oddiy odamning ishi. Endi millionerlar millionerlikka olib chiqishni eng asosiy buni qurolni topdi. Qurol bu nima? Millionerli millioner qiladigan, kambag'alni boylikka olib chiqadigan bitta bu instrument, bu pul. Yozib olinglar. Kambag'alni boylikka olib chiqadigan bitta narsa pul. Pul bo'lganda ham uni qanday to'g'ri ishlatilsa. Chunki millionerlar. Mana oddiy odam 8 soat ishlayapti, 24 soat rasxod qilyaptimi? Endi millionerlar bundan ham boy bo'lish uchun u shunday bitta narsani topish kerak ediki, u narsa doim ishlash kerak edi. Bu narsa nima? Pul. Qaranglar. Savol ketdi. Kim 24 soat tinmasdan ishlay oladi? Pulmi, odammi? Yozinglar. Keyingisi to'g'rimi? Kim haftalab dam olishsiz ishlay oladi? Pulmi, odammi? Ko'rasizlarmi millionerlarni tushungan narsasini? Millionerlarni faqat puli ishlaydi, o'zi emas. Yozdinglarmi? Kim oylab dam olishsiz ishlay oladi? Pulmi, odammi? Yozdinglarmi? Kim yillab dam olishsiz ishlay oladi? Pulmi, odammi? Ko'ryapsizlarmi? Ko'pchilik aytadi, "Asha pulni doim birinchi o'ringa qo'yib bo'lmaydi, pul ish nimani hal qilmaydi." Mana pul nimalarni hal qilyapti? Inson qila olmagan ishni qilyapti ana. Keyingi so'rovga o'ramizmi? Kim yillab dam olishsiz ishlay oladi? Keyingisi. Kim kasal bo'ladi? Pulmi, odammi? Yozinglar.
Keyingi so'z olaymi? Kim ish haqqini oshirgizadi? Boshliq bo'ldi, hamma oilalarni oshirasizlarmi, yo'qmi dedi. Kim dedi? Odammi, pulmi? Yozinglar. Keyingisi mi? O da oramız mı? Keyingisi. Kim işe keçikip geldi? Toğuzun yolla propka, bop gitti şuna sabi keçikap gittim de. Bir. Ha. Hop, yozdinglarmi? Hop. Kim kayfiyatiga qarab ishlaydi, pulmi odammi? Lanch bo'ladi dedim, anday qilib ishlasammikin, ishlamasammikin deb ishlaydi-yu. Kim? Pul shundan ishlaydimi? Odam. Kim işte ayarlık kıladı, hitirlik kıladı? Başka payında işler gizli kelime işler başlığını görüyor, patır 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 okşatır. Yoz oldinglarmi? Hop, endi qarang, pulni sifatlarini ko'rib chiqdik. Bu pulni falsafasi deyiladi. Ya'ni pulni qanchalik qudratliligini ham ko'rib chiqdik mana. Qanchalik zo'r chaqqon ishchiligini ham ko'rib chiqdik. Demak, biz muomala qilishni kim bilan muomala qilishni o'rganishimiz kerak ekan. Ha, ana. Demak, pul faqat un bilan muomala qilishni biladigan insonlarga keladi. Buni yozib olinglar. Siz un bilan muomala qilishni bilmadingizmi? Yo'qotdingiz. Ishchingiz ketdi. U shunaqa ishchiki kasallan bo'lmaydi. Bir kun ham, bir sekund ham dam olayman deb men hech nima qilmayman. Faqat ishlaydigan ishchi ketdi. Sizdagi har bir so'mni men shunaqa ishchim deb biling. Ishchim deb hurmat qiling. Pul qo'lni kirib, bu qog'oz demang. Yo'q. Mana qadrini ko'ryapsizlar, qanchalik yuqoriligini. Pul bilan muomala qilishni o'rganishimiz kerak. Hop, bo'ldimi? Shu joygacha bo'lgan mavzuda kimda qanday savol bor? Ikki savol. Ha. Ittamandan beri biz nimani gaplashdik? Faqat pul bilan muomalani gaplashdik-da. Pul haqida fikrlaringizni o'zgartirasiz, kelishini o'zgartirasiz. Uni deb ijolat qilmang, men shunchalik bekor gapirdim-men shuncha gapni.
tushundingizmi? Bugungi mavzuni tushundingizmi? Bloklarni ochishni, yopishni, kelishini. Shu bo'ldi, shularni ochib qo'yasiz, yopadigan joyni yopasiz. Tamam. Bo'ldi. Yana kimda qanday savol bor? Hech kimda savol yo'qmi? Kim bugungi mavzuni to'liq tushundi? Demak, hamma tushunibdi. Demak, hamma davolan. Bo'ldi, xo'p. Endi bu pul haqidagi mavzu yopildi. Endi o'zimiz treningga o'tamiz endi prezentatsiyaga. Xo'p, xabaringlar bo'lsa, mana hozir bu opa ham sekret dedi, men ham sekret dedim, boshqa juda ko'pchiligimiz sekret haqida gapirdik. Chunki men shu paytki davr 2 oylik yashirin sirni ochilishi nomli kursni o'tib kelayotgan edim. Lekin mana shu paytdan 1000 tadan oshiq odam o'qigan bo'lsa kursimizda, mana shu odamni juda ham ko'pchiligida menga so'zlab beradigan muammolari nima? Pulim yo'q. Pulni qanday qilib ko'proq topsa bo'ladi? Qanday qilib qarzdan qutulsam bo'ladi? Pulim, meni topgan pulimda baraka bo'lmayapti va hokazo shunaqa savollar bilan murojaat qilishni ko'paydi. Va shundan keyin men o'z ustimni ishlab Ronda Berinni kitoblarini topib, inglizchadan o'zbekchaga tarjima qildirib, o'zimdagi qo'shimcha bilimlarni ham qo'shib, Secret Money degan kursni ishlab chiqdim. Va bu kurs haqiqatan davlatni ro'yxatida o'tgan, hali 2 oylik kursim shakar obi chiqdi to'g'risi. Kim bo'lsa o'zini psixolog deb nomlab, mana 50 ming so'mga o'tadigan bo'lib ketdi. Yo'q. Bu kurs haqiqiy davlat tomonidan guvohnoma asosida men o'zimni haqiqiy avtor hisoblanaman. Agar kimdir o'tadigan bo'lsa, men uni jarimaga tortish haqqim bor. Xo'p, bu kursdan 28 ta mashg'ulotdan iborat faqat 1 oy bo'ladi. 1 oy, ya'ni 28 ta mashg'ulot. Hozir biz ittamandan hozirgacha biz pul bilan ishlashni, muomalani o'rgangan bo'lsa, endi biz bu kursda bir oy davomida pul bilan ishlashni o'rganamiz. Pul bilan muomala qanday bo'ladi dedingiz-ku? Keyin takras mana muomala qilishni o'rgatamiz. Pul bilan. Ya'ni bir oy davomida pul bilan qanday muomala qilasiz? Mana shu narsa o'rgatiladi. Xo'p, buni tarix haqida gapirib beradigan bo'lsam, Ronda aytadiki, men bunga asos solishimga sabab chunki men sekretni aniqlashni boshlaganimdan keyin meni ota-bobolarimda ham, boshqada ham, hattoki o'zimni ham ongimda men kambag'alman, men katta muvaffaqiyat erisha olmayman, men katta pullarga loyiq emasman, menga katta pullar kelishi juda ham qiyin deb nomlangan ustanovkalar borligini aniqladim. Va men mana shu ustanovkalarim asosida ishlashni boshladim va bunga hech qancha vaqt ketmasdan men bloklarimni birin-ketin olib tashladim deydi. Mana hozir bugungi mavzuni hammanglar eshitdinglar, lekin hamma ham borib uyga borib buni qilmaydi amaliyotda baribir. Shuning uchun bu kursda bir oy davomida tinmasdan ustingiz ishlaysiz. Har kuni yarim soat, bir soatdan pulni qanday sarflaysiz, qanday qilib olib qolasiz, hammasi o'rgatiladi. Endi bu kursni har bitta mashg'ulotni qanday olib boriladi? Shu haqida ma'lumot beradigan bo'lsa. Birinchi bitta mashg'ulotda jamlangan mashqlar bular. Ketdi. Birinchi hikoyalar. Hikoyalar nimaga qo'shildi? Buni o'zimizdan qo'shdik. Chunki mana misol uchun men bugun mana pul haqida gapirib berayotganda men o'zimni hayotimdan ham pullar haqida gapirib berdim va o'zim hayotimda pullarni qanday qilib jalb qilib ko'paytirganimni aytib berganimda sizlarga motivatsiya bo'ldimi? Kimda motivatsiya bo'ldi meni hayotim? O yaxshi. Значит, bu yerda hikoyalar ham mana shunday buni o'qiyotgan o'quvchilarga motivatsiya berish uchun qo'shildi. Men falon odam edim o'zi asli, lekin bu sirni aniqlagandan keyin, tushungandan keyin menda shunaqa o'zgarishlar bo'ldi deb aytib ketilganini o'qisiz, o значит, agar shu odamni bo'lgan bo'lsa, menda ham shunaqa o'zgarish bo'lar ekanda deb turib, sizda g'ayrat paydo bo'ladi. Shuning uchun birinchi mashqda hikoyalar bor bu kursimizda. Ikkinchisida xaridlar.
hali boya aytdim-ku, biz pulni sovurib yoramiz boshqamiz. Yo'q. Sizga kunda-kunda pul beriladi va mana shu pulni qanday qilib ishlatasiz, mana shu kuzatib boriladi. Buni qanday bo'ladi? Qaranglar. Siz mana boya aytganimda biz million dollarga loyiq bo'lmaganligimiz uchun, tayyor bo'lmasligimiz uchun bizga mana shu pul kelmayapti. Biz qachon mana shu pulga tayyor bo'lsak, ochilsakgina bizga shu pul keladi. Bu mashg'ulot aynan pullarga, katta pullarga ochilishdan boshlaydi. Qarang, birinchi kuni 500 ming so'm beramiz sizga. Virtual chek. Hayolan chek bo'ladi, alohida rasmga olingan. Mana shu 500 ming so'mni siz to'g'ri sarflab, aniq sistema asosida to'g'ri sarflab qo'yishingiz kerak. Bizga atchotini topshirasiz. Ikkinchi kuni beramiz sizga 1 million so'm. 1 million so'm pul beramiz. Ikkinchi kuni 1 millionni qanday qilib, qanday taktikalar asosida sarflashni xullas bir chekida o'rganib sarflaysiz. Uchinchi kuni 1.5 million beramiz. Mana. Demak, sizni pullarni sarflagani bilimlaringiz